Shohhasan aka, bir ikkita savollarim bor, aka. Боец lardan savol beraman, tayyormisiz? Saturn yoki Tyson? Боец lar haqida. Боец larda-da. Боец lardan bering. Hop, mayli. Saturn yoki Tyson? Eshak. Bittasi tanlang endi. Saturn. Hop, Saturn yoki Odilxon? Saturn. Hop. Saturn yoki Kamil Karate? Saturn. Saturn yoki Erkabulan? Erka bilan. Erkabulan yoki Gold? Gold. Gold yoki Abi? Gold xafa bo'lmaydi endi, Abi o'rtog'i. Abi yoki Humoyun To'xtamurodov? Abi. Abi yoki Amirxon? Amirxon. Amirxon yoki Doston Bozorov? Amirxon. Amirxon yoki Ramazon Temurov? Voy. Xafa bo'lishmasa? Ramazon Temirov. Ramazon Temirov yoki Mahmud Murodov? Ramazon Temirov. Ramazon Temirov yoki Bagdan Guskov? Ramazon. Ramazon Temirov yoki Shohhasan Mirzamatov? Shohhasan Mirzamatov. Shohhasan Mirzamatov yoki Nursulton Ro'ziboyev? Shohhasan.